Ishbak. O'qituvchilar, ustozlar hammasi assalomu alaykum deb mening aytay. Darsga kirayotganda aytardim-ku, lekin sizlar kutib olgan bo'lardilar-da. Assalomu alaykum. Qanaqasizlar? To'xtang, uzr. Mana shu yerda xuddi o'qituvchimiz kutib olganday bitta kutib olaylik o'rnimizdan turib, assalomu alaykum. Ko'rdikda hammamiz. O'tiringlar. Baholaring 5. Kim hayotda chiroyli bo'lib yashasa, sog' salomat bo'lsa, jigarlari, oilasi, o'zi sevgan insonlar, o'zi sevgan insonlar atrofida bo'lsa, eng baxtli inson o'sha bo'ladi. Men o'ylayman, sizlar o'shalardan bittasizlar. Hamma do'stlar mana bir-birlaringizni nima deydi? Hurmat qilib kelibsizlar, hurmat qilib chaqiribsizlar, rahmat ey. O'sha to'g'ri o'tir degan paytda basharasi qursin shu ma'lumlik degan sizlar ichlaringda aytmagan bo'lsalar ham, lekin hozir yaxshi qabul qildilaring, shunday xursandman-da. Yo'q, hech kimni urmaganman. Bilasizlar, hech kimni urmaganman. Men urgan. Urgani xunoshi deyilgan. Shu metrda qo'yilgan bo'lsak, ajab emas. Birinchidan, endi qo'yinglar, bu yoqni qo'yinglar. Hammalaring voyaga yetdilaring. Mana barkamol yoshdasizlar, eng noqiron yoshdasizlar. Sizlarni mana shu yoshlaring bilan, bugungi mana shu hali chiroyli tadbirlaring bilan juda ham qizg'in tabriklayman. Juda xursand bo'ldim taklifnomani ko'rib, nima qilib. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bunaqa kunlar ko'p bo'lsin. Bunday kunlar qachon bo'ladi? Qachonki elda tinchlik bo'lsa, xalq farovon yashasa, oila tinch bo'lsa, do'st yorlar atrofingda bo'lsa, o'shanda ko'ngilga sig'adi. Men o'ylayman, hammasi sizlarda badastir. Hamisha shunday badastir bo'lsin. Sog' salomat bo'linglar. Mayli, hozir 70 ta qoralab turibman. 80 ga kirganimda chaqirsalar yana kelaman. 100 ga kirsaman kelaman baribir. Sizga kelaman. Sizlarga birovga bergan kelmaydi. Bermang. Sizlarga ham bermayman. Mana birinchi o'qituvchilarga ham bermayman. Faqat hozir mikrofonni qoldirib beraman. Juft qoldirg'och uya quradi shoshmay. Uning me'mor tillarida ilm bor. Har yil kelaverar adashmay, adashmagan fillarida ilm bor. Assalomu alaykum aziz o'quvchilarim. Men sizlarga dars berganmanmi, bermaganmanmi? Berganmanmi? Mana shu ko'cha